Borliq va hayotni o'rganishga bo'lgan ishtiyoq insonning dunyoga kelganidan boshlanadi. Tarixni bilishga qiziqish esa insonni o'zini anglaganidangina kirisha boshlaydi. Yurtimizda tarixdan so'zlovchi va asrlar davomida o'zida sirlarni hal fosh etishga ulgurmagan qancha sir asrorlar mavjud. Ana shunday tarixiy shaharlardan biri Qashqadaryoga sayohatnoma ko'rsatuvimiz orqali siz bilan birgalikda sayohat olib boramiz. Oqsaroy majmuasi Timur Farmoni bilan 1380-yilda qurila boshlaydi va 1404-yilgacha qurilish davom etadi. Bu saroyda qurilish ishlarini yurituvchi Muhammad Yusuf at-Tabriziy ish yuritadi. Bu saroyda 30 mingdan oshiq ustalar ishlaydi. Erondan, Ozarbayjondan va boshqa mamlakatlardan ustalar keladi. Savdo-sotiq, diplomatik aloqalar tuzish uchun bu saroy quriladi. O'shaning uchun nomi Oq saroy. Mana shu ikkita pilonni saqlangan pilonlarini ko'rib turganingizdek, mana shu ikkita pilon kirish darvozalari saqlanib qolgan hozirgi kunda. Islom arxitekturasida jahon bo'yicha eng katta darvozani ko'rib turibsiz. Hozirgi mana shu pilonlarning balandligi chap tomoni 38 metr, o'ng tomoni 40 metr. O'z vaqtida bu darvozalarning balandligi 72 metr bo'lgan. Nimaga? Chunki mana shu nuqtadan Oqsaroy shahrimiz qurilgan joydan bizani Oysimon tog'lar o'ralib turibdi. Ana shu tog'lagacha bo'lgan masofa bir xil. Mana shu markazda mayak sifatida yordam berish uchun mana shu darvozani tepasida soqchilar signal qabul qilib, signal bergan. Kechasi olov bilan, kunduzi tutun bilan strategik tayyor bo'lish uchun signal berib turish uchun markazda mayak sifatida o'tilgan, yordam berib turgan. Shahrisabz so'zi haqida eshitganimizda ilk ko'zimiz oldiga gavdalanadigan joy bu Amir Temurning Oq saroyidir. Garchi ushbu binoning ko'p joyi saqlanib qolmagan bo'lsa-da, biroq asosiy kirish joyining qoldiqlari mavjud va u tarixda qanday salobatli ko'rinishda ekanligidan dalolat beradi. Oq saroy devorlarining rang sxemasi tarixiy, falsafiy va diniy mavzularni o'zida mujassam etgan. Kufi yozuvlari, zinatli bezaklar, girih uslubida talqin qilingan islomiy naqshlar binoga ulug'vor va sehrli ma'no bergan. Bobur yozganidek, saroyning o'rtasida hovuz bor edi. Uning qarshisida mehmonlarni qabul qilish uchun gumbazli zal, yonida maslahatchilar uchun kichkina xona, hovlida hashamatli ayvonlar, saroy ichida esa haram va amirning qarorgohi joylashgan edi. Saroy qabulxonasining kirish arkida sher va quyosh, shuningdek, uchta halqa shaklidagi Temur davlatining ramzi tasvirlangan. Ichkarida va yon tomonlarda gumbazlar, burchakidagi minoralarda esa g'ishtdan yasalgan qalqon shaklidagi jimjimador naqshlar bor. Bu naqshlar siliqlangan g'ishtdan yasalib, feruza rangga bo'yalgan. Ular birgalikda qadimgi sufiylar yozuvlarining och ko'k rangli kompozitsiyasini yaratadi. Oy nurida saroy fasadi va gumbazlari rangli o'zgarib turishi sababli Oqsaroy o'zining shunday afsonaviy nomini olgan. Saroy qurilishi 1380-yilda boshlangan bo'lib, 1386-yilgacha tugallangan. Biroq uning bezash ishlari 1404-yilgacha davom etgan. Mana shu mudofaa devorlarini ko'rib turibsiz, bu hozir rekonstruksiya bu devorlar. Osmondan qarasangiz, shahrimizda mana shu devorlarni ba'zi joylarda saqlanib turibdi hozir. Mana shu devorlarning aylanasi 5 km 600 metr. 220 gektar deganlaydi. Mana shu joy qurilishga tanlangan sababi Samarqanddan kelib ketish qulayligi uchun ko'zga tutilgan va bu saroy Samarqandga qarab turibdi. Samarqand o'sha davrda poytaxt bo'lganligi uchun. Savdo-sotiq, diplomatik aloqalar tuzish uchun buni isboti 1403-yilda qurilishga hali 1 yil yetmas turib, Ispaniya elchisi Ruy Gonsales de Klavija keladi va mana shu minoradagi kufi usulida bitiklarni tarjima qilgan holda shuni aniqladikki, mana shu minoralardagi kufi usulida qo'lyozmalarni Habibulloh Solihga yubordik. Shu tarjima qilib berdilar. Bu minoradagi yozuvlarni tarjima qilganimizda internatsional xalq obod bo'lsin, yodduvaliya muborakbod deb yozilgan yozuvlar aniqladik va o'ng tomondagi minorasida esa saltanat mahobatini namoyish etamiz degan yozuvlarni. Bejiz emas, bu ikkita pilonlarda shunaqa bitiklar yozilganki,
adolat davlatning asosi va podsholar shiori bo'lish kerak degan yozuvlar. Ya'ni Oqsaroy degan nomni o'zi siz o'z ko'zga tutasiz. Mana shu yerda qonun yaralishi, hokimiyat yaralishi, bu Oqsaroyning qurilishi boshlanganda Timur 43 yoshda edi. Bu saroyni qurilishini boshidan arxitektor bilan suhbat qilish, qancha ustalarni ishlatamiz, qayerda quramiz, qancha mablag' ketadi, qancha xomashyo ketadi, qanaqa uslubda ishlaymiz degan fikrlari 10 yil, 15 yil oldin paydo bo'lgan. 34 yoshida o'sha taxtga o'tirgan chog'idanoq o'sha boshlangan deb o'ylayman. Mana shu arxitektura, mana shu savdo-sotiq, diplomatik aloqalar tuzish saroyini qurish. 7 xil rangdagi tabiiy naqshlar bilan bezatilgan ushbu oq saroy devorlarida turli xil yozuvlar mavjud. Misol uchun, bizning qudratimizga shubha qilsak, biz qurdirgan binolarga boq yoki amir Allohning yerdagi soyasi kabi so'zlari bitilgan. Kirish qismi 3 arkadan iborat. Mana shu arkani davom ettirgan holda biz aniqladikki, birinchi arkani balandligi 51-52 metrligini aniqladik va 10 pilonida hozir balandligi 40 metr bo'lsa, 2 metr chap tomonidan balandroq 10 tomoni. O'shanda mana shu arkani 3 qismi, timpanni 3 qismi pilonda saqlanib qolgan. Mana shu kichik detal buni 72 metrli holatini isbotlaydi. Ya'ni timpan qismi, mana shu qismi timpan qismi deyiladi islom arxitekturada. Bu timpan qismida qanaqadir arxitekturani egasini simvolikasi joylashishi mumkin. Bino kimga tegishliligini mana shu joylardan bilsangiz bo'ladi. Keyin aforizm yoziladi, sitata yoziladi. Buni balandligiga mos, chiroyligiga xos so'z yozilgan. Agar bizni kuch qudratimizga shubhangiz bo'lsa, biz qurgan imoratlarga boq. Bu yozuv albatta nafaqat bu yozuv. Mana shu darvozadagi binoni ichidagi hamma bitiklar tasdiqlangan devorga tushirishdan oldin buni qancha yozuvchilar, qancha shoirlar ishlagan. Qashqadaryo viloyatining yana bir tarixga ega, shuningdek bugungi kunda sayohat markazlaridan biri bo'lgan Amir Temur ko'prigi 700 yillik tarixga ega. Qadim zamonlarda Qashqadaryo qirg'oqlarini birlashtirib xalqaro iqtisodiy va ijtimoiy aloqa vositasi bo'lgan. Ushbu ko'prikni tarixiga nazar soladigan bo'lsak, bu ko'prik 700 yillik, ya'ni 7 asrlik tarixga ega ko'prik hisoblanadi. Bu ko'prikni dastlab 4 ta ravoqdan iborat bo'lgan, ya'ni boshida ta'mir talab ko'rinishga kelib qolgan, keyinchalik aynan Shayboniylar sulolasini yetuk vakili hisoblangan Abdullaxon 2 davrida, ya'ni 1583 yilda ushbu ko'prikda qurilish ishlari ustalar tomonidan olib borilgan va ushbu ko'prik rekonstruksiya qilinib qurilgan deyiladi. Ya'ni ushbu ko'prikning haqiqiy asoschisi bu Shayboniylar sulolasini yetuk namoyandasi hisoblangan Abdullaxon II hisoblanadi. Qadimda ushbu ko'prik Qashqadaryo daryosi qirg'oqlarini birlashtirgan hamda xalqaro ijtimoiy iqtisodiy aloqa vositasi bo'lgan. Keyinchalik doimiy to'qnashuvlar, urushlar natijasida ko'prikda holat asta-sekin buzila boshlanadi. Buxoro amir hisoblangan amir Said Olimxon davrida qarshida hokimlik qilgan davrda ushbu ko'prikda rekonstruksiya ishlarini amalga oshirgan. Bugungi kunda ushbu ko'prik Qashqadaryo viloyatining asosiy markazlaridan biri hisoblanib, viloyat miqyosidagi tadbirlar aynan shu ko'prikda o'tkazilayotganligi bu ko'prikning Qashqadaryo ahli uchun qanchalik muhim ekanligini ifodalab beradi. Ko'rib turganingiz ushbu ko'prik atrofida barcha imkoniyatlar yaratildi. Yosh bolalar, yosh keksalar dam olishi uchun qulayliklar yaratib berilgan. Ko'rib turibsizki, ushbu hozirgi kecha kunduzda ko'prik ostida oqadigan kanal suvi qurib qolgan. Buning asosiy sababi turli iqlimning o'zgarishi bilan belgilanadi. Bu bahor va kuz oylarida ushbu kanalning suvi ko'payadi. Yoz
qish oylariga kelib esa asl suv kamayadi. Hozirgi kunda suv sayozlashib qolganini ko'rishimiz mumkin. Bu ko'prik o'sha davrlardan boshlab Qashqadaryoning ikki tomonini bog'lab turgan asosiy ko'prik bo'lganligi uchun mamlakatni mudofaa boshqargan hukmdorlar ko'prikni qurilishiga, uning holatiga katta e'tibor berishgan. Ko'prikni aynan qadimgi davrda Naqshab va Nasab nomlari bilan nomlangan Kesh vohasiga juda ham aloqasi va foydasi katta bo'lgan sababi aynan Qashqadaryo vohasidan o'tuvchi Qashqadaryo daryosini daryosidan ko'plab sayyohlarni va savdogarlarni o'tish uchun bir yo'lak vazifasini o'tagan. Keyinchalik aynan 19. asr o'rtalaridan boshlab, ya'ni 1847-yildan boshlab Chor mustamlakasi davrida Raym istihkomini qurilishi va buni oqibatida Movon nahrini boshqa viloyatlari kabi aynan Kesh vohasiga ham Qashqadaryo vohasiga ham aynan Rossiya imperiyasini bostirib kirishi natijasida ko'prikka ziyon yetadi va u to'plardan o'qqa tutilish natijasida vayron qilinadi. Sovet davrida, ya'ni 1970-yilda ushbu ko'prikda ta'mirlash ishlari olib borildi. 2006-yilda Qarshi shahrini 2700 yillik yubiley nishonlanish arafasida ko'prik hozirki biz ko'rib turgan ko'rinishga keltirildi. Qashqadaryo ko'prigiga agar nazar soladigan bo'lsak, ikkita darvozadan iborat, ya'ni kirish va chiqish qismlari bu aynan 19. asr o'rtalarida ham yoki undan avvalki davrda bo'lgan vaqtlarda ham ikkitadan bo'lgan xos soqchilar tuni kun buni qo'riqlab turishgan, ya'ni aynan mana shu ko'prikni kirish va chiqish qismlari qo'shni hududlarni bog'laydigan bir mayoq vazifasini o'tagan. Undan tashqari mana shu 19. asr o'rtalarida Qashqadaryo daryosini o'zani ikkiga bo'linishi va daryo o'zanini kengayish natijasida ko'prik kattalashtirilgan. Aynan Xorasonni Eron shahridan va boshqa Shiroz shaharlaridan Abdullaxon II tomonidan olib kelingan ustalar ushbu ko'prikda ta'mirlash ishlarini olib borishgan va aynan o'sha Erondan, Shirozdan olib kelingan g'ishlar yordamida bu ko'prikni tayanch qismlarini g'ishlar bilan o'rab chiqishgan. O'rta Osiyoning qadimgi inshootlaridan hisoblangan ushbu ko'prik asosan pishiq g'isht hamda mustahkamlovchi qorishmalardan iborat bo'lgan. Shuning uchun bugun kungacha yetib kelgan. Qashqadaryoning Qarshi shahrida ko'zga ko'ringan majmualardan biri Abu Ubayda ibn al-Jarroh yodgorligidir. Amir Temur o'z davrida yetuk mutafakkir, olim va fuzalolarga juda e'tiborli bo'lgan va zamonining eng mashhur shaxslarini e'tirof etgan. Shu jumladan 14. asr oxirlarida Shom yerlarini zabt etgan paytda ulug' sahobalardan biri Abu Ubayda Omir ibn al-Jarroh qabri xokidan keltirib, Qarshi shahrida dafn ettirgan va u yerga maqbara qurdirgan. Hozir biz turgan joy Qarshi shahrida yagona bo'lgan Xo'ja Ubayda Amr ibn al-Jarroh ziyoratgohi hisoblanadi. Ushbu shaxsning tarixlariga nazar soladigan bo'lsak, Xo'ja Ubayda al-Jarroh 583-639-yillarda, ya'ni 6. asr 2. yarmi va 7. asrni boshlarida Saudiya Arabistonida tug'ilib, voyaga yetgan shaxs hisoblanadilar. Ushbu Xo'ja Ubayda al-Jarrohni islom dunyosida umuman olganda musulmon hayotda tutgan o'rinlari katta. Ushbu zot Qur'oni Karimni yoyilishida va bundan tashqari aynan umuman musulmonlar orasida oqillik, yaxshilik kabi fazilatlarni keyin yoyilishda o'z qissalarini qo'shganlar. Otalar yoshliklarida Badr jangida vafot etadi. Ya'ni butun bir Saudiya Arabistoni boshiga tushgan bu musibat juda ham katta g'azovatlarga sabab bo'ladi. Badr jangi bo'lib o'tadi.
Ushbu jangda otalaridan ayrilganlardan so'ng büyük sarkarda ve izdosh sifatida otalarini o'rniga o'z sarkardalik xususiyatlarini namoyon etgan holda Badr jangida g'azovat ishlarini olib boradilar. Sharqona usulda qurilgan ushbu maqbara 20 asrning 2 qismida qaytadan rekonstruksiya qilinadi. Maqbara peshtoq gumbazli, to'rtburchak tarixli hamda pishiqishdan qurilgan. 639-yilda aynan Amvos qishlog'ida, Saudiya Arabistoni Amvos qishlog'ida bir kasallik tarqaladi, ulatga o'xshagan va ushbu kasallik natijasida bütün bir Makka Madina aholisi 20 mingga yaqin musulmon qirilib ketadi va ushbu kasallikda ham aynan Xo'ja Ubayd al-Jarrohga tegish oqibatida u kishi bir oy vaqt davomida ushbu kasallikdan xastalanib yotib qoladilar. Xasta hollarida ham aynan umuman olganda kasallikka bo'yin egishni xohlamagan holda o'z muridlari bilan birgalikda turli janglarda ishtirok etadilar. Otalari Badr jangida ishtirok etgandan so'ng Arab xalifaligida Abu Bakrdan keyin kelgan Usmon davrida aynan Xo'ja Ubayd al-Jarroh hazratlari ta'qibga olinadilar va Habashiston shahrini tark etib Makka shahriga kelishga majbur bo'ladilar va umrlarini qolgan qismini shu hududda o'tkazadilar. Makka shahriga kelganlaridan so'ng ham u kishiga nisbatan ta'qib ishlari olib borilishi natijasida bu shahardan ham ketishga majbur bo'ladilar va boshqa shaharga ko'chishga majbur bo'ladilar. Ushbu kasallikni aynan u kishini ichki organizmlarida qolib ketishi va asoratlari sezilish oqibatida xastalanib qolib ketadilar va ushbu kasallik oqibatida vafot etadilar. U kishini hozirgi qabrlari Iordan daryosini chap sohilida joylashgan bo'lib, 14 asr oxirida Moron nahrini boshqarayotgan Amir Temur Xo'ja Ubayd al-Jarroh hazratlarini hokim poylaridan Kesh vohasiga, ya'ni Naqshab shahriga bir qismini olib kelgan holda ushbu hududda bir maqbara qurdiradilar. Ushbu Xo'ja Ubayd al-Jarroh maqbarasi 3 qismdan iborat. Ya'ni birinchisi bu kirish qismi, ikkinchisi o'sha joylashgan qabrlar joylashgan ravoq qismi va 3-uchinchi qismda keluvchilar, turli hududlardan keluvchilar uchun ziyoratgoh tashkil qilingan. Kasbi qadimiy manzilgoh. Uning tarixi ham juda boy. U buyuk ipak yo'lining asosiy tarmoqlaridan biri kesishuvida joylashgan. Kasbida 11-12 asrlarga mansub Sulton Mir Haydar nomi bilan mashhur maqbaralarning katta majmuasi saqlangan. Tuman hududida tarixi 1000 yillardan nari qishloqlar, qadamjonlar, ziyoratgohlar hamda tabiat yodgorliklari ko'pchilikni tashkil qiladi. Mashhur Sulton Mir Haydar ziyoratgohi ana shulardan biri edi. Miloddan avval 2 asrdan to 16 asrgacha mavjud bo'lgan Buyuk Ipak yo'lining bir janubiy tarmog'ini aynan Kasbi shahri hududidan o'tganligi, ushbu hududdan o'tayotgan ko'plab sayyohlar va ziyoratchilarda Kasbi tumaniga bo'lgan qiziqishni orttirib yubordi va mana shu hududdan o'tgan karvon yo'llari aynan Mir Haydar ota ziyoratgohida to'xtab o'z faoliyatlarini olib borganlar va ushbu hududdan ko'plab ziyoratlarni amalga oshirganlar. Aynan biz agar madrasaga e'tibor qaratadigan bo'lsak, madrasa dastlab hozirgi kunda 3 qismga bo'lingan va bittasida aynan bir maqbarada Mir Haydar otani qabrlari va uni yon atrofida chap tomonda qarindoshlarini, jiyanlarini, sahnalari joylashgan qabrlarni ko'rishimiz mumkin. Ushbu ziyoratgoh, ushbu makon hozirgi kunda Kasbi tumani umuman olganda Qashqadaryo viloyati va O'zbekistonda istiqomat qilayotgan har bir bugungi yosh avlod uchun juda ham katta bir tarixiy obyekt sifatida nom qoldirdi.
Sultan Umar Haydar Yasaviya tariqati maktabining mashhur vakillaridan bo'lgan, Zangiota hamda Hakimotaning shogirdlari bo'lganlar. Otalari Shayx Jamoliddin, bobolari Ibn Shamsiddin, bu zotga bobolarining nomlari qo'yilgan. Amiri Shamsiddin deb. 5 yoshlaridan madrasaga berishgan. Alloh taolo 9 yoshida Qur'on ilmini berib, 9 yoshida qori bo'lgan bu zot. 14 yoshida fiqh va hadis ilmini puxta o'rganib, Allohning ulug' baytlaridan Ka'baga imom bo'lgan bu zot. Ka'bada 13 yil imomlik qilganlar. Bu zot o'rgangan ilmini Allohning roziligida o'rgatish maqsadida, ilmi shariat yetib bormagan bir xalqlarga o'rgatish maqsadida safarga chiqqan. 2 yil Balx viloyatida yashab, Balx viloyatida hokimini muhabbatlarini qozongan. Eng sevimli qizlarini u kishi nikohlab berganlar. Balx viloyatida o'zlarini shogirdlarini qoldirib, shu o'rinda bir so'z, bu zot Ahli sunna val jamoa e'tiqodi mazhabida Hanafi mazhabini imomlari bo'lgan. Shu Hanafi mazhabi Mo'g'ullar bosqinidan keyin bir muncha susayib qolgan biz yashab turgan hududlarimizda, shu hududlarda shu ta'limotni o'rgatish maqsadida Balx viloyatida 2 yil yashab, shu joyda o'zini shogirdlarini qoldirib, dastavval Xorazmga kelganlar. 10-11 asrlar, ya'ni Somoniylar hukmronligining oxirgi yillariga kelganda kasbi shahar sifatida shakllangan hudud hisoblanadi. Ushbu davrda bu hududda yashagan hunarmand kosiblar tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulot turli hududlarga tarqalganligini ko'rib o'tishimiz mumkin, hamda uning nomini kelib chiqish sababi ham kasbi yoki kosiblar yurti yoki kasbli insonlar mamlakati degan ma'noni anglatishini ko'rib o'tishimiz mumkin. Ushbu hududda joylashgan Sulton Umar Haydar ota ziyoratgohi kompleks ravishda qurilgan bo'lib, usti ochiq va yopiq 3 zaldan iborat. Bu yerda Sulton Umar Haydar otaning asosiy qabrlari joylashgan ziyoratgoh, shuningdek ushining yaqinlari, farzandlari, oila a'zolari joylashgan ziyoratgohlar hududlar mavjud. Xo'p, Umar Haydar Sulton ota haqida to'xtalsak, kishi turli manbalarga ko'ra 1275 yilda tug'ilib, 92 yoshida 1366 yoki 1365 yillarda vafot etgan. Uning tug'ilish joylari haqida to'liq ma'lumot yo'q, lekin Makka shahrida tug'ilganligi, u yerda 12-13 yoshlarida Qur'oni Karimni yoddan bilganligi hamda shariat qonunlariga qat'iy amal qilganligi uchun Makka shahrida bo'lib o'tgan imomlar musobaqasida g'olib chiqib, Makka va Madinaning birgalikdagi imomi vazifalarida ishlaganligi, u kishining diniy jihatdan darajada bilimga va salohiyatga ega bo'lganliklaridan dalolat beradi. Keyinchalik o'z bilimlarini kengaytirish maqsadida o'sha davrdagi Moronnahrning rivojlangan shaharlari bo'lmish yurtimizga tashrif buyuradilar. Moronnahr o'lkasida 12 asrdan boshlab tarqala boshlagan, aynan inson zoti sharaf darajasida ulug'lanadigan bir tariqat bo'lmish Yassaviy tariqatining izdosh hisoblanmish Umar Haydar ota ham aynan mana shu tariqatni rivojiga keyingi davrda munosib hissa qo'shganlar. Sababi aynan Yassaviya tariqatida Naqshbandiya va Kubroviy tariqatlardan farqli ravishda inson zoti sharaf darajasida ulug'lanadi, komil insonni tarbiyalash g'oyalari yotadi. Aynan Umar Haydar ota ham Ahmad Yassaviy singari insonlarning haq-huquqlari va insonlarni komil inson darajasiga ko'tarishlarga juda ham ko'plab hissa qo'shgan zot sifatida tarixda qolganlar. Ushbu yodgorlik 11 asrdan boshlab 16 asrgacha barpo etilgan bo'lib, Yaxlit memorial ansamblini tashkil etgan. Ushining qabrdoshlariga yozilgan ma'lumotlarga ko'ra 1491 yilda quriladi, lekin turli xil bosqinlar va boshqa tabiiy sharoitlar natijasida maqbaralari turli talafotlar yetadi. Keyinchalik ushining tiklash ishlari 20 asrning oxirlari 1989-1991 yillariga kelib taqaladi. Dastlabki qurilishlari amalga oshirilgan, keyinchalik bu hududni obodonlashtirish mustaqillik yillariga to'g'ri keladi. 2005 yilda boshlangan obodonlik ishlari hozirgi kunga qadar davom etib kelyapti. 2005-2007 yillarda Sulton Umar Haydar otamizga bag'ishlangan yangi maqbara quriladi. Uning balandligi 16 metr, eni esa 12 metrni tashkil qiladi. Bu ushbu maqbarada Muhammad Sulton Umar Haydarda asosiy qabrlari, jasadlari saqlanadigan joy, uning atrofidagi maqbaralar esa turli asrlarda qurilgan bo'lib, farzandlari, yaqinlari dafn etilgan hudud sanada. Umar Haydar ota
10 yoshlarda yo'q. Aynan Makka shahridagi ko'plab shogird islom dunyosidagi shogirdlarni chiqargan shaxs sifatida tarixda qolganlar. 32 yoshda bu zot Qashqadaryo viloyatidagi Kasb shahriga tashrif buyuradilar. Kasb shahri bu qadimda qadimiy manbalarda dunyo sivilizatsiyasining makonlaridan biri hisoblangan Misr davlati bilan taqqoslangan shahar hisoblanadi. Aynan ushbu shaharda keyinchalik o'z faoliyatlarini olib borganlar. İslam ilmi ve kalam ilmiga juda ham katta hissa qo'shganlar, o'z asarlarini yozganlari bilan aynan Amir Temurning ustozi hisoblangan Mavsaid Baraka bilan birgalikda aynan Temuriylar davrida ham ijod qilgan büyük namoyandalardan biri hisoblanadi. 1366-yilda bu zot vafot etadilar va u kishining qabrlari aynan Qashqadaryo viloyatidagi Kasb tumanidagi Kasb qishlog'ida qo'yiladi va dastlab aynan bu yerdagi ilk maqbara 1941-yilda bunyod qilingan. Sovet mustamlakachilik davrida ushbu maqbaraga yetarli darajada baho berilmagan. Keyinchalik mustaqillik sharafati va 1991-yilga mustaqillikka erishilgandan so'ng qadimiy yodgor O'zbekistonning barcha qadimiy yodgorliklari singari aynan Kasb tumanida joylashgan ushbu ziyoratgohda ham ko'plab rekonstruksiya ishlari olib borildi. 1989 va 1991-yillarda Qashqadaryo viloyati hokimligi lavozimida ishlagan Temur Xitirov rahbarligidagi bir qator olimlar ziyoratgohni o'rganib, undagi maqbaralarni qayta tiklash ishlarini olib borishdi. Aynan Marhaydar otani faoliyatiga nazar soladigan bo'lsak, umuman olganda Qur'oni Karimni o'rganishda ham bu zot yozgan asarlar juda ham tarixiy qimmatli manba hisoblanadi. 2003-2005 yillarda aynan Qarshi davlat universitetini bir qator ijtimoiy fanlar fakulteti ustozlari va undan keyingi davrda 2015-16 yillarda Qarshi davlat universiteti ijtimoiy fanlar fakulteti ustozlari aynan mana shu Kasb tumanidan yetishib chiqqan Akram Hasanov domla, undan tashqari nizom tarix fanlari nomzodi Nizom Xayriddin domlalar ishtirokida aynan Marhaydar ota ziyoratgohini o'rganish va bundagi 1.5 gektarlik maydonni egallagan ushbu ziyoratgohda yon atrofida joylashgan juda ham ko'plab tarixiy obyektlarni o'rganish ishlari talaba yoshlar nigohida o'rganib chiqildi.